Assalomu Va alaykum assalom. alaykum. Shu mas'ul xodimga savolim shundan iboratki, yaqinda yangilik bo'yicha Vazirlar Mahkamasining 395 sonli qaroriga o'zgartirish kiritilib, LinguaSkill xalqaro sertifikatini onlayn olingan varianti bakalavr o'quv yurtlari uchun ro'yxatdan o'tmaydi, ya'ni maksimal ball berilmaydi degan qaror qabul qilindi. Bunga izoh qilib olganda ko'pchilik mutaxassislar sertifikatni shaffof tarzda olinmaganligini bahona qilishdi-da. Endi yana boshqa tarafdan olib qaraladigan bo'lsak, 23 martgacha olingan LinguaSkill sertifikatlari xoh onlayn tarzda ham offlayn tarzda olingani qat'iy nazar magistratura yoki doktorantura uchun joriy qilindi-da bu narsa. Agar bakalavrga buni shaffof tarzda olinmagan deb hisoblashsa, nega buni magistratura bilan doktoranturaga bu bahonani qo'llashmaydi? Shunga bir aniq bir javob bersangiz dedim. Birinchidan, Vazirlar Mahkamasining 395 son qaroriga o'zgartirish kiritilmadi. Yaqinda Davlat komissiyasining bayoni qabul qilindi. Davlat komissiyasining bayoni bilan bakalavriat ta'lim yo'nalishlariga qabulda aynan LinguaSkill sertifikatlarini inobatga olish tartibi o'zgartirildi. LinguaSkill sertifikatlarida shunday holat borki, demak, abituriyent LinguaSkill imtihonini topshirmoqchi bo'lsa, ro'yxatdan o'tishda qaysi imtihon markazida imtihon topshirishni tanlaydi. Demak, O'zbekistonda biz bilishimiz bo'yicha 4 imtihon markazi mavjud. Demak, O'zbekistonni tanlaydigan bo'lsa, qaysi imtihon markazida imtihon topshirmoqchi ekanligi ko'rsatiladi. Demak, shu yerni tanlab, demak, shu yerda imtihonda maxsus nazorat ostida imtihonda ishtirok etish mumkin. Lekin barcha davlatlarda ham demak, imtihon markazlari mavjud emas. Agar abituriyent imtihon markazi mavjud bo'lmagan davlatni tanlaydigan bo'lsa, onlayn imtihon topshirish imkoniyati beriladi bu talabgorga. Va uni uydan turib onlayn topshirish mumkin. Bu xalqaro sertifikat, endi buni talablari nima uchun, unday nima uchun bunday bu narsalarga biz izoh bera olmaymiz. Lekin mana umumiy hola kartinani, demak, tushuntirib berdim. Offline va online holat qanday amalga oshirilishi. Demak, Davlat komissiyasining bayoni bilan belgilandiki, onlayn tarzda olingan sertifikatlar inobatga olinmaydi. Faqatgina imtihon markazlarida nazorat ostida olingan, shaffoflik ta'minlangan holda olingan sertifikatlar bakalavriatga qabul qilinadi. Endi magistraturani qabuliga to'xtaladigan bo'lsak, magistraturani qabuli agentlik tomonidan amalga oshirilmaydi. Bu Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi tomonidan amalga oshiriladi. Demak, vazirlik tomonidan LinguaSkill sertifikati butunlay bekor qilindi inobatga olish tartibi, ya'ni onlayn yoki offlayn bo'lishiga e'tibor qaratilmadi. Butunlay bu sertifikatdan voz kechildi, chunki sertifikatlarni tekshirish juda ham qiyin jarayon. Mana hozir bizning mutaxassislarimiz xalqaro tashkilotlar bilan o'zaro hamkorlik borligi uchun bu sertifikatlarni tekshirishyapti va o'sha onlayn offlayn holatlarini ham tekshirish bir murakkab jarayonga aylanyapti. Lekin bularni barchasini aniqlasa bo'ladi. Endi ikkalasini qabul tartibi butunlay boshqa narsa va butunlay boshqa tashkilotlar tomonidan amalga oshiriladigan holat. Shuning uchun biz bakalavriatni qabuldagi tartib bo'yicha izoh berishimiz mumkin, lekin magistraturani tartibi bo'yicha va vazirlik vakolatidagi narsa bo'yicha biz izoh berishimiz to'g'ri emas.